Shunaqa tarbiyali qiz bilan uchrashuvga chiqdim. Fikrlashini eshiting. Boshpanangiz bormi, dedi. Ha, dedim. Boqa olasizmi, dedi. Ha, dedim. Ilm olishimga sharoit qilib bera olasizmi, dedi. Ha, dedim. Va so'ngida shu gapni aytdiki, sodiq bo'lasizmi, dedi. Dedimki, agar rashkim va hurmatim bilan o'ynashilmasa, albatta sodiq qolaman, dedim. Uchrashuvimiz so'ngida, "Ey qiz, to'xta", dedim. Sen bilan qaytib ko'rishamizmi, yo'qmi, bilmadim, lekin ota-onangga rahmat seni, dedim. Shunday menga qaradi, yerga qarab bitta kuldi, o'girildi, ketdi. Jekpot nima qildi? Yaxshi qizlar bor. Faqat o'sha yaxshi qizlarga biz loyiq bo'lishimiz kerak. Gap o'shanda. Hammamizga ham mos uchrasin.